Bir tek kelime bile ayıtayım, iki tek kelime bile ayıtayım. İki tane bile ayıtayım. Tılında değiş. Erkeğinin nazik noktalarını sormak için istas. Yani erkeğinin kuğulunu alış için nazik noktaları. Ayollar azmış sağlam değiş, iştip mazaklaşadı. Erkeğinin ayol üstündeki vazifeleri. Hani mazaklaşadım yok ki oku değişer mi ki? Görürüz. Bir Müslüme ayolun şanı bir yerde ortada ko'tarilyapti da mavzu olarak bir Müslüme ayolunun şanını deb bir cemaa yani ikinci cemaa bulan ortasında erkekler ortasında bir ceng yüzüge geliyordu. Yani bu kadar erkek olarak ayol kişini bu kadar izozlaş. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh do'stlar. Demak biz ustozimiz bilan birga suhbatlarni davom etyapmiz. Birinchi suhbatimiz ustoz bilan bo'lgan edi, umumiy oila haqida suhbat bo'lgan edi. Ikkinchi suhbatimizda ustoz kimlar haqida gaplashgandik? Ayollar haqida. Ayollar haqida gaplashgandik. Rosaga ko'klarga ko'targandik ayollarni. Rosaga ko'klarga ko'targandik. Endi bu 3-chi suhbatimiz o'laroq bu yerda ustoz kim haqida gaplashamiz? Endi erkaklarni ulardan ham yuqoriroqqa ko'taramiz. İnşallah. İnşallah. Erkeklar haqida gaplashamiz. Albatta bu yerda erkeklar haqida ma'lumotlarni ustoz bizga berib o'tgan bo'ladilar. Ustoz, xo'p desangiz, birinchi savolni bersam. Bemalol. Demak, bu ko'rsatuvda erkeklar haqida gaplashamiz derken, erkak kim degan savol bilan boshlasak ustoz. Bu savolni nega beryapman? Haq huquq masalasi bo'lsin, o'zini tabiati bo'lsin, erkakning xususiyatlari, bular haqida boshida kirish olarak erkak kim degan savolni bersam. Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selam ala Rasulillah. Allah Ta'ala'ya hamd sana bilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e durud salavatlar bilen erkek, hakiki erkek bugün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e durud salavatlar bilen bugün sohbetine başlayımız. Evvela erkek kim? Degen savalını Uzbek tilidagi izohli lug'atdan qaraganimda erkek cinsi deb qisqagina bir ma'no berib o'tilibdi, xolos. Lekin arab tiliga murojaat qilinadigan bo'lsa, erkek degan ma'nosi odam bolalardan, ya'ni odam farzandidan kuchga to'lgan, balog'atga yetgan kishini erkak kishi deyiladi. Ayol kishiga nisbatan ancha kuchga to'lgan bola shuning uchun erkak deyiladi. Chunki ayol kishi, qiz bolalar yoki hali balog'atga yetmagan bolani erkak deyilmaydi. Balog'atga yetgan kishini rajul, arab tilida rajul ya'ni erkak kishi deyiladi. Alloh taolo erkak kishini erkak qilib yaratdi, ayol kishidan farqli o'laroq va ayol kishini ayol qilib yaratdi. Albatta erkaklardan farqli o'laroq, ya'ni ikkovini o'zini alohida-alohida xizmatlari, alohida o'zini vazifalari va vojibotlari, huquqlari bor. Ya'ni albatta erkak kishi ayol kishidan ajralib turishligi kerak. Shu bilan erkak kishi bo'ladi. Ayoldan ajralib tursagina. Va Oysha onamizdan bir hadis rivoyat qilingan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga bir ayol kishi keldi. Va ayol kishi o'rangan ekan yoki kechki paytmi yoki kunduzmi, xullas Payg'ambar alayhisalomga bir narsani uzatib berdi. Payg'ambar alayhisalom olmadilar haligi narsani. Shunda olmadingiz deb so'rashganda Payg'ambar alayhisalomdan u erkakmi ayolmi bilolmay qoldim dedilar. Ya'ni o'rangan bo'lganmi, qandaydir bu holatda bilinmay qo'ygan. Yo, bu ayol kishi edi deyilganda, ayol kishi bo'lsa nega tirnoqlariga bir xina qo'yib ayol kishiligini bildirib qo'ymaydi bo'lmasam dedilar. Ya'ni ayol kishi nazokati bilan, qo'liga xina qo'yishligi boshqasi bilan erkaklardan ham ajralib turadi. Shunga Oysha onamiz yana bitta hadislari bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'llari hech qachon begona ayolning qo'lini ushlamagan dedilar. Va bu narsadan ham qaytarganlar. Ya'ni musulmon kishi erkak kishi ekan, hech qachon nomahram ayol kishiga qo'lini tekkizishi mumkin emas. Xo'p, erkak bu ayol kishining himoyachisi. Ya'ni ayol kishi derken erkakning or-nomusi hisoblanadi. Siz eshitganmisiz yoki ajoyib bir tarixda bo'lgan hodisa voqealar bor-da. Bir ayolni deb Banu Qaynuqo jangi bo'ladi Payg'ambar alayhisalom davrlarida. Ayol kishini deb. Qanday? U fitna qilgan sababidan emas, balki ayolni himoya qilish sababidan. Bir musulmon ayol Madinada yashaydigan yahudiylarni do'koniga boradi. O'sha do'kondor yahudiy odam qitmirlik qilib ayol kishini kiyimini bog'lab qo'yadi o'tirgan joyida, bir joyga. Turgan paytda ochilib ketadi badani. Shunda yahudiy uni ustidan kuladi, musulmon ayolning ustidan. Kulgan paytda bir musulmon erkak kishi turib, haligi yahudiyni qilgan ishiga o'ldiradi yahudiyni. Bir top yahudiylar turib, keyin musulmonni o'ldirishadi. Shunday qilib katta bir
jang bo'ladi-da bu yerda. Yuzaga keladi, aha. Jang yuzaga keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam askar to'plab ularni Madinadan Badarga qiladilar keyin. Banu Qaynuqo g'azoti deb nomlanadi buni. Ya'ni bir ayol kishini nomusiga tekkani sababidan bir boshli qabilani hammasini payg'ambar alayhisalom Badarga qiladilar. Ular bilan shartnoma bo'ladi-da musulmonlar orasida. Shu aytib bergan holatingizga, ya'ni o'rtoqlar aytmoqchimanda, bir muslima ayolni shani bu yerda o'rtada ko'tarilyapti-da, mavzu o'laroq bir muslima ayolni shanini deb bir jamoa, ya'ni ikkinchi jamoa bilan o'rtasida, erkaklar o'rtasida bir jang yuzaga kelyapti va ular, ya'ni bu qadar erkak o'laroq ayol kishiga berilayotgan qadr. Ayol kishini bu qadar e'zozlash, bir unga bo'lgan munosabat uchun o'ldirilgan holatga borganki, ya'ni muslima bir ayolni shani uchun. Shunday. Bundan ham ajoyibi bor. Ya'ni bu albatta Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida, bu kishidan keyin Abbosiylar xalifalik davrida, u paytda nasroniylar musulmonlar aralash yashaydigan ba'zi bir diyorlar bor ekan. O'sha Rum yerlarida yashaydigan bir muslima ayolni, bir muslima ayolga nasroniylar zulm qilishadi, uni qamashadi. Zulm qilib qamashadi. Shunda haligi muslima ayol o'sha paytda musulmonlarning xalifasi hisoblangan Mu'tasim degan xalifa bo'ladi. Ismi Mu'tasim bo'ladi. Qamoqda turgan joyida va Mu'tasimah deb hayqiradi. Va Mu'tasimah, voy ey Mu'tasim deb xalifani, musulmonlar xalifasini chaqiradi. Bu narsa quloqdan quloqqa o'tib xalifaga yetib boradi. Xalifaga yetib borganda labbay singlim deydi. Butun askarlarni to'plab borib o'sha shaharni fath qilib ozod qiladi shu ayolni. Erkak kishi demak, ayol zotini himoyachisi, ayolni himoya qiladigan bo'ladi. Keyingi savolni bersam sizga ustoz. Birinchi savol demak, javobni bir qadar ko'rgan bo'ldik. Ikkinchi savol farqlar haqida so'ramoqchiman, ya'ni erkak va ayol o'rtasidagi farq nimadan iborat? Bu haqida tushuncha bersangiz. Erkak bilan ayol orasidagi farqni biz keling tarixga qaytib Odam alayhissalom davrlarida Havo onamizni yaratilishlaridan boshlasak. Alloh taolo Qur'onda Odam alayhissalomni yaratdi va farishtalarni sajda qildirdi, ya'ni izzat ehtirom sajdasi o'laroq Odam alayhissalomni qovurg'alardan Havo onamizni yaratdi. O'sha haqida bir hadis kelgan ekan, qarang. Arabchasi bordi, shu arabchasidan qarab turib, voqealar silsilasi to'g'ri bo'lishi uchun arabchasidan qarab turib aytamiz. Odam alayhissalomning jufti halollari Havvo onamiz edilar. Odam alayhissalomni, ya'ni mufassirlar gaplarini qarang nima deyshadi. Alloh taolo Havvo onamizni Odam alayhissalomni qovurg'alardan yaratdi, og'ritmasdan, bildirmasdan. Agar qovurg'alardan olib yaratayotganda og'irganda edi, hech qachon erkak zoti ayolga mehr ko'rsatmagan bo'lardi. Agar o'sha Odam alayhissalom qovurg'alardan Havo onamiz yaratilayotganda Odam alayhissalomga biroz bo'lsa-da og'riq bo'lganda edi, erkak zoti ayollarga qiyo boqmagan bo'lardi. Odam alayhissalom Havo onamizni ko'rganlarida, ya'ni Havo onamiz yaratildi va farishtalar Odam alayhissalomdan so'rashdi, u kishining ilmlarini sinab ko'rmoqchi bo'lishdi. Chunki Alloh taolo Odam alayhissalomga hamma narsaning ismlarini o'rgatdi, ilm o'rgatgan. Allohning o'zi o'rgatgan Odam alayhissalomga. Bu kim? Odam alayhissalom aytdilar, imro'a dedilar. Imro'atun, ya'ni arab tilida ayol degani. Ma'nosi nima deganda, bu mar degan kalimadan olingan. Mar degan kishi degani. Bu kishi degan kalimadan ayol degan kalima olingan. Ya'ni o'zbek tilida kelishmasligi mumkin erkak ayol, lekin arab tilida mar'un erkak kishi, mar'atun ayol kishi. Tushundingiz? Ya'ni erkak kalimasidan olingan ayol kishi degani buni ma'nosi dedilar. Ismi nima? Nima uchun Havvo deb ismlandi, ya'ni deganlarda Odam alayhissalom javob berdilar, chunki u hay, ya'ni hayyun degani tirik degani, tirik zotdan olib yaratilganligi uchun Havvo deb nomlandi. Tushundingizmi ma'nosini? Havvoni ma'nosi hay degan kalimadan olingan. Hay degani tirik degani. Ya'ni tirik jon zotdan olib yaratilgan ayol degan ma'noda. Ajoyib, qarang buni davomini. Ey odam, Havvoni yaxshi ko'rasanmi deb so'rashdi. Odam alayhissalom han dedilar. So'ngra Havvodan so'rashdi. Ey Havvo, odamni yaxshi ko'rasanmi? Nima deb javob bergan bo'lishlari mumkin? Yo'q dedilar. Lekin buni davomida aytiladiki, vaholanki Havvoning qalbida
odam alayhissalomning muhabbatidan bir necha chandon ziyoda muhabbati bor edi odam alayhissalomga. Lekin yo'q dedi. O'zi ichidan yaxshi ko'rib turib, ayol kishi ochiq ayta olmasa gancha keladi muhabbatini erkak kishiga. Balki shundandir. Ayollar ochiq ayta olmaslik. Agar shuning uchun aytishgan ekan, ayol kishini erkakka bo'lgan muhabbatida sodiq, rost bo'lgan deydi, Havvo onamiz rostini aytib qo'yib qolgan bo'lardilar. Ya'ni yaxshi ko'raman deb qo'yib qo'ygan bo'lardilar. Ya'ni rostini ayta olmaydi baribir ayol kishi. Hayosi man qiladi, ibosi man qiladi bu narsadan. Deyilmoqchida. Ibn Mas'ud bilan Ibn Abbos ikkovlari aytishadiki, Odam alayhissalom jannatda yurgan paytlarida zerikdilar bir o'zlari. Ya'ni yolg'izligini his qildilar. Shunda Alloh taolo, ya'ni qissani boshirog'idan yana keltiriladi-da buni. Alloh taolo Havvoni Odam alayhissalomning qovurg'alaridan yaratdi. Chap qovurg'alarini eng kichigidan yaratdi. Yaratilgan paytlarda qarab turib, "Sen kimsan?" dedilar. Odam alayhissalom Havvo onamizga aytdilar. O'sha aytdilarki, "Imro'atun, men ayol kishiman. Sizni qovurg'angizdan yaratildim. Sizga sakinat bo'lishligi uchun, xotirjam bo'lishligi uchun." Oldingi suhbatlarda ham aytib o'tdik-ku. Ayol kishi qovurg'adan yaratildi, qalbga yaqin bo'ladi. Oyoqdan yaratilmadi, xorlanmaslik uchun. Boshdan yaratilmadi, uni ko'tar-ko'tar qilib yubormaslik uchun. Qalbga yaqin bo'lishlik uchun qovurg'ada yaratildi. Endi onalarimiz-ku boshimiz ustiga doim ko'tar-ko'tar qilamiz-ku, endi xotinga nisbatan aytilyapti-da. Ayollar qancha bir, masalan, martabaga ega bo'lmasin, qanchalik ulug' bo'lmasin, lekin aylanib o'rgilib baribir odam alayhissalomning qovurg'alaridan yaratilgan bo'ladi. Shunda ham Alloh taolo masalan farishtalarni odam alayhissalomga sajda qildirdi, erkak kishiga sajda qildirdi. Havvo onamizga emas. Lekin Havvo onamiz odam alayhissalomning qovurg'alaridan yaratildi. Ya'ni o'sha tomondan ham erkaklar ayollardan ko'ra fazilatliroq bo'ladi va boshqa nuqtalarni ham inshaalloh aytib o'tamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Istawsu bin-nisa'i khayran." Ayollarga sizlar yaxshi munosabatda bo'linglar. Yaxshi davraninglar. Turkchada davraninglar, o'zbekchada yaxshi muomalada bo'linglar. Chunki ayol kishi qishiq qovurg'adan yaratildi. Qovurg'adagi eng qishiq joyi tepasi bo'ladi dedilar. Agar uni to'g'rilayman desang, sindirib qo'yasan. Agar tark qilsang, shunday qo'yadigan bo'lsang, qishiqligicha davom etadi. Ayollarga yaxshi muomalada bo'linglar deb bir necha marta tavsiya qilganlar payg'ambar alayhissalom, vasiyat qilganlar. Keyingi savolga o'taman ustoz. Keyingi savol erkaklarning xususiyatlari haqida so'ramoqchiman. Erkaklarning xususiyatlari derkan, ayrilgan ayol kishi bilan kesishgan farqi haqida so'ramoqchiman. Ya'ni bo'lishi mumkin, ba'zi bir narsa erkak kishiga mumkin, ayol kishiga mumkin emas. Yoki aksi. Ba'zi narsa ayol kishiga mumkin, bo'lishi mumkin, erkak kishiga mumkin emas. Shu yerda erkaklarga tegishli bo'lgan nuqtani ko'rsak. Oldingi suhbatda aytib o'tdik, qani bir eslaylikchi. Ayollarga xos bo'lgan narsalar nimalarni aytdik? Erkaklarga mumkin emas, ayollarga mumkin bo'lgan narsalar. Esizdami? Oz to'xtang, eslayapman. Uchini berib yuboring ustoz. Olib ketaman. Uchini aytib yuboring ustoz. Mana qalamni uchi. Ayollarga tilla halol qilingan. Ha, bo'ldi, oz keldi. Keldi, keldi. Ayollarga tilla taqish halol qilingan, erkaklarga tilla taqish mumkin emas. Ipak masalasini gaplashgan edik. Ayollarning libosi ipakdan bo'lishi mumkin, erkaklarniki ipak mumkin emas. Bo'lmasam bugun erkaklarga xos bo'lgan narsalar. Birinchisi, payg'ambarlar, qozilar, amirlar, hokimlar, boshliqlar faqatgina erkaklardan bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir hadisda aytganlar, ishlariga ayol kishini boshliq qilganlar najot topmabdilar yoki ishlarini uddasidan chiqa olmabdilar deganlar. Shuning uchun ayol kishi boshliq bo'lishi mumkin emas shariatda. Bu degani ayol kishini pastga urish, haqqini poymol qilish degani emas, bu ayol kishini izzat ehtirom qilish degani. Chunki boshliqlik, hokimlik, qozilik bu mas'uliyat. Mas'uliyat bo'lgandan keyin shunga kuchi yetadigan, aqli yetadigan, ya'ni shunga loyiq insonni qo'yish kerak, bu erkak kishi bo'ladi. Ayol kishi bo'la olmaydi bu narsaga. Shuning uchun boshliqlar demak erkaklardan bo'ladi. Ikkinchisi jihodda, urushda erkaklar asosiy ko'ksini qalqon qiladi. O'sha yurti uchun bo'lsin yoki dini uchun, oilasi uchun, jamiyati uchun ayollarga farz emas jihod. Erkaklarga bo'ladi bu narsa. Xo'p, uchinchisi uylangan paytda taloq erkak qo'lining, erkak kishining qo'lida bo'ladi. Hech qachon ayol kishida bo'lmaydi taloq. Ha. Chunki ba'zi bir ayollar ham bo'ladi-ku, masalan, o'zim eshitib qolganim, mabodo talog'imni so'rasam, beri o'tirmangan yana deydi. Ayol kishi shunaqa deydi. Ya'ni jahlim chiqib, talog'imni so'rab qo'yishi mumkin, shunda berib yubormang deb oldindan ogohlantirib qo'yadi ba'zi bir ayollar. Masalan, shunga erkak kishining qo'lida bo'ladi taloq. Ayol kishining qo'lida bo'lgan deydi,
ozgina kelishmovchilik bilan darrov o'zini taloq qo'rgan bo'lar edi. Uylangan paytda xosatan erkak kishiga vali shart emas. Ayol kishiga shart vali. Chunki valisiz nikoh botil deganlar payg'ambar alayhisalom. Erkaklarga vali shart emas. Ayollarga shart bo'ladi. Vali ya'ni ota-onalari, otasi yoki amakisi yoki o'g'li yoki aka-ukasi bir erkak kishi, shu ayol kishiga qarindosh bo'lgan eng yaqin erkak kishisi vali bo'ladi. Lekin erkaklarga bu narsa shart emas. Yana bittasi oila qurgandan keyin oilani sarf xarajati erkak kishining bo'ynida bo'ladi. Alloh taolo yuklagan bu narsani. Shuning uchun Alloh taolo Qur'onda aytadiki, ya'ni erkak kishilar ayollarga nisbatan bir daraja yuqoriroq bo'ladi. Shu tomondan ya'ni. Xo'p, bu o'sha erkaklarning xususiyatlaridan hisoblanadi ayollarga nisbatan. Tushunarli ustoz. Bu yerda hozir bitta kichkinagina nozik nuqta ketib qoldi o'rtada. Shunga birozgina diqqat qilib to'xtalib o'tmoqchiman. O'sha oxirgi aytgan nuqtamiz ustoz. Oiladagi mas'uliyat, ya'ni erkak kishining bo'ynida. Moddiy bo'lsin, ma'naviy bo'lsin. Albatta. Buni oxirida hali erkaklarga tegishli shariat hukmlari, yo erkakni ayolga nisbatan vazifalarda o'tamiz buni. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, erkak kishining haqqi ayolining ustida qanchalik balandligini aytadilar-da. Agarda bir kishini boshqa bir odamga sajda qilishgan bu sajda qilishi mumkin bo'lganda edi, ayollarni erlarga sajda qilishga buyurgan bo'lardim dedilar. Ya'ni erkak kishining haqqi ko'pligidan ayollar eriga sajda qilsin deb buyurgan bo'lar edim agarda mahluqqa sajda qilish mumkin bo'lganda edi dedilar. Bu narsa oldin ummatlarda bo'lgan, masalan Yusuf alayhisalom ummatlarida ularda ehtirom sajdasi sajda qilishlik mumkin bo'lgan ularda, lekin bizda mumkin emas. Keyingi savolga o'taman ustoz. Keyingi savol erkaklarga tegishli bo'lgan shariat hukmlari haqida so'ramoqchiman. Aynan erkaklarga tegishli bo'lgan hukmlar nimalar edi? Qanaqa hukmlar berildi Alloh taolo tarafidan? Shular haqida to'xtalib o'tsak. Xo'p, erkaklarga tegishli shariat hukmlari birinchisi poklik, ya'ni poklik deganda erkaklarda uzrli holatlar bo'lmaydi ayollarga o'xshagan. Ya'ni bugun boshliq kelmay qoldilar yoki imomimiz, qozimiz chiqa olmay qoldilar, nimaga? Uzrli holat edilar deilmaydi-da. Xullas, o'ziga yarasha bo'ladi. Ya'ni hech qachon bu suhbatdan tushunilmasin, erkak kishini pastga urish yoki ayol kishini qadrini toptash degan narsalar yo'q. Hammani o'z holida, ya'ni o'zini o'rniga qo'yish. Bu ya'ni suhbatlardan maqsad. Hammani o'zi o'rnida bo'lishlik kerak. O'shanga bir misol keltirilgandi-da, Alloh taolo chumolini chumoli qilib yaratdi. Agar chumoli tuyaning ustida yurgan bo'lsa ham, baribir u chumoli. Tuya u tuya. Shuning uchun erkak kishi erkak kishi, ayol kishi ayol kishi. Albatta. O'ziga xos shariat hukmlari bilan, Alloh ularga bergan, ikkoviga ham bergan xususiyatlari bilan. Albatta. Demak, erkak kishiga tegishli shariat hukmlari poklik dedik. Poklik deganda maqsad uzrli holatlar bo'lmaydi. Ikkinchisi hijob. Ya'ni bu ayollarga xos bo'lgan narsa, yopinib yurish. Erkaklarda hijob bu yopinib yurish degan narsa bo'lmaydi. Uchinchisi jamoat namozi erkaklarga vojib. Ikki sunnati muakkada. Ayollarga emas. To'rtinchisi imom. Imom faqatgina erkaklardan bo'ladi. Namozdagi imom. Ayollardan bo'lmaydi. Endi ba'zi masalalarda aytilgan bu narsani ayollar ham ayollarning o'ziga imom bo'ladigan bo'lsa bitta safda turadi. Ya'ni oldinga chiqib turmaydi. Bitta safda turib imom bo'lishi mumkin degan ba'zi bir masalalar bor. Erkaklarga nafil roza tutsa bo'ladi bemalol. Lekin ayollar erining ruxsatsiz nafil roza tutishi mumkin emas. Chunki nimaga? Kunduzi erkak kishi ayolini xohlaydigan bo'lsa, masalan to'shakka boshqasiga roza tutadigan bo'lsa, rozasi buziladi. Shuning uchun erkak kishining ruxsati bilan nafil roza tutadi ayol kishi. Bu farz roza haqida ketmayapti. Farz erkakka ham, ayolga ham farz Ramazon oyini rozasi. Faqat nafil roza, faqat o'sha nafil roza haqida bo'lyapti bu. Xo'p, e'tikof. E'tikof erkak kishilar, ya'ni e'tikof o'tirishadi, ayollar emas. Va payg'ambar alayhisolamni masalan ayollar ham ba'zida e'tikof o'tirishgan. Masalan, e'tikof o'tirgan paytda uzrli holat bo'ladigan bo'lsa, e'tikofda davom eta olmaydi ayol kishi. Masjiddan chiqib ketish kerak bo'ladi. Uzrli holati masjidga kirmaydi. Xo'p, safar. Erkak kishi bemalol safar qilish mumkin, lekin ayol kishi mahramsiz yoki erisiz safarga chiqishi mumkin emas. Payg'ambar alayhisolam qaytarganlar bu narsada. Xo'p, keyin mahr. Mahrni erkak kishi beradi, ayol kishi emas. Xo'p, meros. Meros masalasida ham aka-ukalar bo'lsa yoki farzandlar, o'g'il qizlar bo'ladigan bo'lsa, o'g'il bolaga, qiz bolaga beriladigan merosning ikki baravarini beriladi. Ya'ni erkakka ikki hissa, ayolga yoki qizga bir hissa beriladi. Nima uchun deb ba'zilar surishtirgan ekan-da bu narsani qidirib qarasa, o'sha erkakka beriladigan ikki hissani ham
yarımdan ko'pini o'sha ayollarga sarflar ekan erkak kishi. Masalan, o'g'ilga 2 hissa meros tegdida, qiz bolaga 1 hissa tegdi. O'sha o'g'il bolaga tekkan 2 hissani ham o'sha qiz ustidan sarflaydi. Shuning uchun ham erkaklarga ko'proq berilar ekan. Ya'ni 2 barobar beriladi. Demak, erkaklarga tegishli shariat hukmlari mana shulardan iborat. Keyingi savolga o'taman, ustoz. Ayollar hozir mana shu savolim deyish eshitib mazza qilishadi. Erkakni ayol ustidagi vazifalari. Ustoz, o'sha mazza qilishadimi yoki o'q deysharmikan? Ko'ramiz. Ya'ni nima mas'uliyatlari bor erkak ayol kishini ustida bajarishi kerak bo'lgan qanday holatlar, bular haqida bir batafsil to'xtalsak. Birinchi o'rinda, ya'ni Alloh taoloning Qur'on Karimdagi bir oyati: "Qu anfusakum va ahlikum naro." O'zingizlarni va ahlilarni do'zax olovidan saqlanglar, asranglar dedi. Erkak kishini oiladagi bo'lgan vazifasi birinchi o'rinda ahli ayoliga ilm o'rgatish. Ya'ni do'zaxdan asrash degan do'zaxdan borib qo'rqilib qolish bu faqat ilm bilan bo'ladi. Shuning uchun birinchi o'rinda erkak kishining vazifasi ahli oilasiga, xotin bola chaqasiga ilm o'rgatish. O'zida bo'lmasa nima o'rgatadi? Shuning uchun o'zi birinchi o'rinda ilm olishlik kerak. O'rgangan narsasini o'rgatish kerak oilasiga. To'g'ri yo'lga solishlik kerak bo'ladi, tarbiyalash kerak bo'ladi. Bu yillarcha vaqt olishligi mumkin. Faqatgina yeb ichishligidan, sharoitidan o'shani zo'r qilib qo'ysa bo'ldi emas. Ma'naviy jihatdan ham ayollarga dastak bo'lishlik kerak erkak kishi. Birinchi o'rinda demak, erkak kishining bo'ynidagi vazifasi ayolga nisbatan ilm berishligi yoki ilm olishiga sharoit qilib berishi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, dunyo bir matohdir dedilar. Dunyoning ichidagi eng yaxshi matoh bu soliha ayol dedilar. Qachon soliha ayol bo'ladi? Ilmli bo'lsagina soliha ayol bo'ladi. O'sha odobli axloqli bo'lsa deyiladi. Odob axloqni ham ilm orqali olinadi-ku. Demak, birinchi o'rindagi vazifasi ilm o'rgatish ahli oilasiga. Ikkinchi vazifasi chiroyli yashash, chiroyli muomalada bo'lish. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, mu'minlarning ichida eng iymoni mukammali odobi, axloqi go'zalidir dedilar. Xiyarukum xiyarukum li ahlihi, sizlarning eng yaxshilar ayollaringizga, ahli ayoliga go'zal munosabatda bo'lganinglardir. Demak, birinchisi ilm berish, o'rgatish, shunga sharoit yaratib berish, ikkinchisi go'zal munosabatda bo'lish. Uchinchisi nafaqa. O'rtacha nafaqa qilish. Juda isrof ham qilmasdan, juda ushlab ham qolmasdan, o'rta holatda sharoitiga yarasha, ya'ni hojatiga yarasha nafaqa qilish. Kiydirish, ichirish, yeyish, masalan, yedirish yoki uy bilan ta'minlash, sharoitga qarab mana shunday ta'minlash hammasi erkak kishining bo'ynidagi vazifasi bo'ladi. 4-chi vazifa erkak kishi ayolning nomusini saqlay ola bilish. Er-xotinlik vazifalaridagi buni nima desak bo'ladi? Ayol kishini ehtiyojlarini yeriga keltirishi, ya'ni shunday. O'z me'yoriga olib kelib qo'yishligi. Shunday. Ayol kishining karomatini, hissiyotlarini saqlay ola bilish. Shuning uchun juda muhim nuqtalardan bittasi. Masalan, ko'p xotinli erkaklar bo'lsa, ayolini bir-biriga yaxshiligini ham, yomonligini ham aytish kerak emas. Nega? Chunki ayol kishini hissiyot ko'tarmaydi bu narsani, qabul qila olmaydi. Tabiatan ayol kishida rashk degan narsa bor. Kundoshiga nisbatan bo'lsin, boshqalarga nisbatan bo'lsin, hech qachon ayol kishini hissiyotini yoki arab tilida mashair deydi. Ayol kishini his-tuyg'ular ko'tarmaydi ba'zi bir holatlarda. Masalan, biron ovqatini maqtab keling uyda. Ayolingiz indamagan taqdirda ham ichida qanchalik og'rinadi. Men qilayotgan ovqatlarim erimga yoqmayapti ekan deydi. Shuning uchun biron ovqatini hech qachon maqtamang uyda. Ayolingizni his-tuyg'ularini asrab avaylang. Birovni uyini maqtamang. Biroq boshqa ayollarni umuman maqtamang. Gapirmang boshqa ayollarni uyga kelib. Agar uni kundosh bo'lgan taqdirda ham kundoshni ham gapirmang umuman. Yaxshi tomonlarini ham, yomon tomonlarini ham. Ayol kishini his-tuyg'ularini asray bilish erkak kishining vazifasi. Ba'zilar eshitdim, majburlar ekan, opa-singil bo'lasan deb ikkita kundosh bo'la olmaydi opa-singil. Bo'lishi mumkin 100 tadan bitta, 1000 tadan bitta bo'lishi mumkin opa-singil deydi, lekin ayol kishini tabiatan ko'tarmaydi bu narsani. Shuning uchun majbur qilish kerak emas ayollarni. Kundoshi bo'lgan taqdirda ham birga turasan yoki birga opa-singil bo'lasan deyishlik mumkin emas. Uy ishlarida yordam berish ayollarga. Oysha radhiyallohu anha aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyda o'z ahllarining ishi bilan ham band bo'lardilar. Oyoq kiyimlari uzilib ketgan bo'lsa, uni masalan bir ta'mirlash,
yoki kiyimlar yirtilgan bo'lsa tikish, ichki sog'ish, shunga o'xshagan narsalar bilan uyda ya'ni mashg'ul bo'lardilar payg'ambar alayhisalom. Oilasiga yordam berish, ovqat qilishda bo'lsin, uy-joylarni tozalashda bo'lsin, ayolga yordam berishlik kerak. Mani vazifam emas, sen qilasan degan narsa yo'q. Islom mana shunaqangi go'zal madaniyatni o'rgatadi insonlarga, er-xotinlarga. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hayit bayramida, ya'ni qurbon bayram bo'lsin, Idul Fitr bo'lsin, ayollarni ham olib chiqishga buyurganlar. Biz bilan namozlarga ya namozga hatto uzrli ayollar bo'lsa ham, chunki u paytda namozlar musolloda o'qilgan. Musolla ya'ni namozgohda o'qilgan. Hozirgi paytda stadionga o'xshagan bir kenglik yerda o'qilgan. Ayollar ham chiqsinlar, musulmonlarni duolariga hozir bo'lsinlar shu yerda. Ya'ni ular ham guvoh bo'lishsin, birgalashib duo qilishsin, ularga ham baraka yetib borsin deb, hatto uzrli ayollarni ham chiqishga aytganlar, undaganlar. Masalan, bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidlarida sahobalar nayza, qilich o'ynatib, shu mashq qilib turishgan paytda derazadan Oysha onamiz ko'rgilar keldi. Payg'ambar alayhisalom Oysha onamizga aytdilar: "Ko'rgingiz tomosha qilgingiz kelyaptimi?" "Ha" deganlarda "men tomosha qiling" deb, Oysha onamiz boshlarini Payg'ambar alayhisalomning yelkalariga qo'yib turgan edilar. Shunda Payg'ambar alayhisalom "bo'ldimi Oysha?" dedilar. "Yo'q" dedilar. Oysha onamiz aytdilar: "allaqachon ko'rib bo'ldim, men ko'rgim kelmayapti o'zi." Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni muborak yelkalaridan boshim bog'im kelyapti. Ayollarni dambadam ko'chaga olib chiqib turish, aylantirib turish, ya'ni azgina ya'ni ko'ngliga huzur baxshida qilish, shunday narsalar qilib turish kerak-da. Payg'ambar alayhisalom Oysha onamiz bilan musobaqa o'ynaganlari bor, misol uchun yugurishda musobaqa o'ynaganlar. Yoshligilarida payg'ambarimiz o'zib ketadilar-da. Keyin yoshlar katta bo'lgandan keyin Oysha onamiz o'zib ketadilar. Ya'ni bir marta bo'lmaganda bir necha marta bo'lgan bu narsa. Shunda payg'ambar alayhisalom hadihi bitilka dedilar. O'sha bilan hisob-kitob bo'lib ketdi endi dedilar. Ha. Oldim men yutganim endi siz yutib oldingiz dedilar. Ha. Muhim nuqtalardan bittasi ota-onaga yaxshilik qilish farz-ku. Erkakka ham, ayolga ham. Shundaymi? Shunday ekan, ayoli buni izmida bo'lgandan keyin, buni amrida bo'lgandan keyin yo buni xonada bo'lib, ayoliga ham yordam berish kerak ota-onasiga yaxshilik qilishga. Alloh taolo Qur'oni Karimda va ta'avaru alal birri va taqvo degan. Yaxshi ishlarda, taqvo ishlarda bir-biringizlarga yordam beringlar. Ayolini ota-onasiga yaxshilik qilishga yordam berishligi ajr savob bo'ladi bunda. Masalan bir hadiya olib berib, ota-onangizga shu hadiyani olib bersangiz, yoki haftada bir marta, ikki hafta bir marta ota-onasini ziyoratiga olib borib turishlik. Ya'ni ayolini o'zini ota-onasiga bordi-keldi qilish, hol-ahvol so'rashga yordamchi bo'lish kerak erkak kishi. Bu o'zaro aloqalarni mustahkamlasa, mustahkamlaydi, hech qachon ya'ni uzoqlashtirmaydi bir-biridan. Keyingi savolga o'taman ustoz. Erkakni tarozi posongisi haqida so'ramoqchi edim. Tarozi posongisi derkan ustoz, ko'pincha yo bu tarafga yo bu tarafga og'ib ketganligi ko'riladi ayol kishiga qilinayotgan munosabatlarda. Yoki juda ham qattiq ushlanadi boyaga. Qattiqlik bilan, qo'pollik bilan demaydi, biroz zug'um bilan desam bo'ladi, zulm bilan demay, zug'um bilan. Yoki ba'zi holatlarda juda ham yengil holat bo'ladi. Ya'ni ayoliga juda ham ko'p erkinlik beradi, ayol istagan payti ko'chaga chiqadi, istagan payti keladi, ruxsat olib olmasdan. Mana shuni o'rtasini so'ramoqchiman, ustoz. Mana hozir gaplashdik, erkak kishi unga yaxshilik qilish kerak, uni ota-onasiga yaxshilik qilish kerak, uni qo'llab-quvvatlash kerak, vaqti kelganda uyda unga yordamchi bo'lish kerak. Bu sunnat ekanligi haqida gaplashdik, ustoz. Shuni o'rta nuqtasini so'ramoqchiman-da. Shuni o'rta nuqtasini, o'sha bir me'yorda bo'lsa-ki, oilada sakinat bo'lsa, tinchlik bo'lsa, me'yor bo'lsa, buni ushlash o'sha erkak kishini qo'lida deb o'ylayman. Ana shu tarozini ushlash. Shu o'sha tarozini to'g'ri o'rta posongizni ushlash haqida o'zingizni tavsiyalaringizni so'ramoqchi edim. Birinchi o'rinda erkak kishi tepada aytib o'tilgan oyatga amal o'laroq qu anfusakum ahlikum naro do'zoxdan asrashga harakat qilish kerak. Nima degani bu? Farz amallarni bajarishga birinchi o'rinda erkak kishi mas'ul bo'ladi uyda. Ayoliga, farzandlariga namozini o'qigan, o'qimaganligini tekshirish, ayollar o'ranib yurganligini, masalan, ta'minlash, o'ranib yurishligini, ularga boshqalarga nazari tushmasligi uchun ham va o'zi ham dayus bo'lib qolmasligi uchun. Allohni birinchi o'rinda farz qilgan amallarga e'tibor eng kuchlisi bo'ladi. Undan keyingi o'rinda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnat amallariga targ'ib qilish bo'ladi. Undan keyingilarda keyin sekin, ya'ni yengilroq qarasa bo'ladi. Lekin eng qattiq turadigan birinchi
farz amallarga, sunnat amallarga. Qarang, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oyisha onamizni ochiq aytganlar, oldingi ko'p suhbatlarda aytdik, odamlarning ichida eng ko'p yaxshi ko'radiganim Oyishadir dedilar. Shunchalik qattiq sevsalar ham yoki yaxshi ko'rsalar ham Oyisha onamiz bir og'iz Sofiya onamiz haqlarida, ya'ni o'zlari kundoshlari haqida bir kalima aytib qo'ydilar. Bu kalimani ham hadisda aytilgan. Qo'ysangizchi shu Sofiyani bo'yi past dedilar. Ya'ni o'zbekchada pakana yoki bo'yi past dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Ey Oyisha, agar siz hozir aytgan so'zingizni dengizga aralashtirsa, dengizni sastadigan gap gapirdingiz" dedilar. Ko'ngillariga tegib qolishdan, xafa qilib qolishdan qo'rqmasdilar payg'ambar alayhisalom. Agar Allohni bu yerda chegarasi toptaldi, ya'ni g'ibat qilib qo'ydilar. Shu narsani g'ibat deb bildilar payg'ambar alayhisalom. Haqiqatan o'sha Sofiya onamiz bo'ylari pastroq edi. Oyisha onamiz bu narsani gapirganlardan keyin shunday gap gapirdingiz, ya'ni shunday g'ibat qilib qo'ydingizki, dengizga aralashtirsa dengizni sastadigan gap gapirdingiz. Ana endi biz ayollarimiz nimalar gapirib tashlamaydi kerak bo'lsa. Ya'ni ayollar nimalarni gapirib, nimalar deb tashlamaydi. O'sha holatda to'xta, tilingni tiy. Go'shtini chaynama birovni, gapirma. Allohning farzi toptaladigan paytda, Allohni taqiqlagan joylariga chegara bo'ladigan paytda erkak kishi to'xtatib qorishlik kerak. Undan qolganlari keyin hech narsa emas. Vaqtni vaqtida qildi, qilmadi, uyidan tozaladi, tozalmadi. Ular birinchi o'rinda farz amallar bo'lgandan keyin qolganlar o'z o'rinda bo'lib ketadi. Juda foydali javob bo'ldi o'rtoqlar. Juda ham men uchun shaxsan foydali javob bo'ldi, o'ylayman. Siz uchun ham foydali javob bo'ldi. Chunki qarang, nimaga? Farz amal ayol kishiga qay darajada muhimligini his qilgandan keyin ayol kishi biladi-da eriga itoat qilishligi ham qanchalik farzligini. Ana uni orqasidan keyin eriga itoat qilishligi oson bo'ladi. Chunki namozga buyurgan ham Alloh, eriga itoat qilishga ham buyurgan Alloh taolo o'zi. Shuning uchun birinchi o'rinda farz amallarni bajarishga ayol kishini o'rgatish kerak, targ'ib qilish kerak, bildirish kerak bu narsa. Rahmat ustoz. Oxirgi savolni beraman. Xudo xohlasa bu erkaklar sonimizdagi oxirgi savol. Erkakni nozik nuqtalarini so'ramoqchiman ustoz. Ya'ni erkakni ko'nglini olish uchun nozik nuqtalari. Nega buni so'rayapman? Chunki bu savolni o'tgan ko'rsatuvda ham so'raganman ayollar uchun. Ayollarning ko'ngliga boradigan yo'l va xuddi shunday erkakning ham ko'ngliga yo'l olaroq ayollar nimalarga e'tibor bersa, erkak kishi ko'proq mamnun bo'ladi. Erkak kishi ko'proq xursand bo'ladi. Mana shu ko'ngliga bo'lgan yo'l haqida so'rab shu ular ko'rsatuvni yakunlagan bo'lamiz do'stlar. Bitta kalima bilan aytaymi, ikkita kalima bilan aytaymi? Ikkita bilan ayting. Tilni tiyish. Vay. Bo'ldi. Bir og'iz gapdan qolish. Erkak kishiga nisbatan bir og'iz gapdan qolish. Chunki erkak kishi ko'chada tashvishi bor, boshqasi bor. Uyga har xil tashvish bilan kelishi mumkin. Ayol kishi uyda o'tiradi. Tashvishi nima bo'lishi mumkin uyda? Misol uchun, lekin erkak kishi mingta tashvish bilan bo'ladi. Ko'chadan kelgandan keyin ikki og'iz shirin gap. Eri azgina bir jahl qilsa, boshqa qilsa, ko'tara bilish haligini. Ya'ni parvo qilmasdan o'tkazib yuborish, yerga gap qaytarmaslik. Erkak kishining g'ururi bor. Ko'tarolmaydi bu narsalarni kerak bo'lsa-da. Shuning uchun ayolidan bir gap qaytarish bo'lgandan keyin qarang, ovoz ko'tarilib, ko'tarilib oxiri taloqqacha boradi-da bu narsa. Shuning uchun ayol kishi zaifligini his qilishlik kerak, bir og'iz gapdan qolishligi kerak. Xo'p, tamom olam guliston. Erkak kishi jahl chiqadigan bo'lsa, ayol ham ko'tariladigan bo'lsa, u yerda jamlab bo'lmaydi bu narsani. Ikkitasi, ya'ni zamkan, ya'ni o'zbekchada nima deydi? Tutashuv. Tutashuv paydo bo'ladi. Shuning uchun jim bo'lish kerak bo'ldi. Eng asosiysi shu. Ya'ni mehr desa ham bo'ladi, erkak kishiga mehr berishlik. Kiyimlarni o'z o'rnida tozalab qo'yishligi yoki ovqatlarni o'z vaqtida qilishligi va shirin so'z, yaxshi ham borsiz. Alloh boshimizdan sizni mahrum qilmasin. Boringizga shukr dedi jonisi. Ikki og'iz shirin gap. Yetadi ayol kishiga, erkak kishiga yetadi mana shu narsalar. Chunki erkak kishi hamma narsani o'z ayolga bergandan keyin ayoldan nima xohlashi mumkin? Ayoldan pul so'ramaydi. Endi ba'zi bir holatlardan istisno qiladigan bo'lsak, bir narsa berib, narsa qilib berib to'ymaydi, chunki o'zi beradi o'n narsani. Buni evaziga ayol kishidan chiroyli bir mehr istaydi xolos. Juda foydali bo'ldi deb o'ylayman. Ayollarimiz uchun ham, erkaklarimiz uchun ham, ayniqsa mana shu oxirgi, hozirgi bo'lib o'tgan javob o'rtoqlar haqiqatan-da boyiga. Erkak kishi yuqorida biz aytganimizdek, ya'ni o'zi moddiy, ma'naviy ta'minlab turgandan keyin qarshisida nima kutishi mumkin? Hech narsa kutmaydi, faqat o'sha biroz e'tibor, biroz shirin so'z, biroz jahli chiqqanda ozginagina jim bo'lib tilimizni
deyişimizin ustaz maslahat verdiler. Bunu ayollarga nisbatan. Ve inşallah bunun neticesinde aileler faravon bo'lsa, eğer Allah-u Teala'nın yardımı bilen, Allah-u Teala'nın iradası bilen, kendi güzel. İnşallah. Keyingi suhbatlarda bo'ladigan narsani bir uchun chiqarib qo'yinglar. Hali aytganingizdek. Ikkita mavzu bor keyingi halqalarda. Bittasi qaysi biri oldin, qaysi biri keyinligini aytib turamiz hozir. Ayolni qalbini qanday zabt qilasiz? Umuman shu haqida bo'ladi, faqat alohida mavzu bu. Undan keyingi mavzu eringiz nima qilsangiz sizni yaxshi ko'radi. Ey. Ajoyib mavzular bo'ldi. Ikkita alohida kitob bor ekan bu haqida. Kitob yozilgan. Subhanalloh. O'shalardan tayyorlaymiz inshaalloh. Keyingi suhbatlar bundan ham qiziq bo'ladi. Xudo xohlasa, Alloh nasib qilsa, mavzuni ochgani ustozni meni qiziqtirib qo'ydi. Allaqachon. O'rtoqlar, demak bu erkaklar uchun mo'ljallangan suhbatimiz o'z yakuniga yetdi. Mana shu yerda ekraningizning chekkasida ko'rinib turgan bildirgi orqali 1-2 sonlarimizni tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Ustoz, suhbat uchun katta rahmat. Alloh taolo rozi bo'lsin. Alloh hammamizga manfaatli qilsin. Amin, amin. Inshaalloh ustoz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Salomat bo'ling. Katta rahmat ustoz.